o'ylashga ham vaqtimiz yo'qda. Tez integratsiyalashish, global nimaga hayotga kirish. Xuddi uxlab qolgan O'zbekiston bir 2006da uyg'onib qolganga o'xshagan bir narsa bo'lyapti. O'sha ma'noda mana shu yoshlarimizni tezroq tadbirkorlikka yo'naltirish, tezroq globallashuvga integratsiya qilish masalasida ko'proq bosh qotirishimiz kerak, ham jamiyat sifatida, ham hukumat sifatida deb o'ylaymanda. Endi bo'sh qotirishimiz kerak, lekin buni tezlatish imkonsiz jarayon deb o'ylayman rosti. O'zi qarangda, klassik holatda qanaqa bo'ladi? O'zi tezlatish kerak desa, masalan, kimdir kirib, qaysidir rahbarga tushuntirsa, mana shu narsani tezlatish kerak ekan, muhim ekan, tushundik sabablarini. Nari borsa bitta qaror chiqadi, tezlatinglar degan, pastda hujjat ko'payadi, tezlatildi degan. Tushuntirsinmi? Ya'ni bunaqa narsa jamiyatda Doğru, o'zi doğru. evolyutsiya bo'lib, insonlarni o'ngida o'zi tabiiy tarzda rivojlanishi kerak edi. Davlat uni ko'proq shu regulyator bo'lib turib, qonunni hurmatini talab qilsin, sorog'ini yig'ib olsin. Bu ishlar xususiy sektor o'zi qiladi. Masalan, hozir mana M-Factor platforma chiqdi, keyin mana Ibrohim Gulyamov chiqdi. Undan keyin boshqa mana ta'lim bo'yicha chiqdi-yu, hozir masalan sifatli o'qitadigan markazlar chiqdi, boshqasi chiqdi. Yana biznes treninglar juda ko'p tanqid qilib yotishibdi, lekin aslida aytamanki, biznes trening yaxshi bo'lsa, chunki biznes treningga kim boradi? Biznes treningi o'zgarishni xohlagan, o'rganib qolgan, chunki uni mana televizordan ketib o'tirgan serial yoki Telegramdagi qaysidir ahmoqona kanaldagi video qiziqtirmaydi o'sha. Ya'ni aytmoqchimanki, davlat regulyator rolini bajarib o'ziga qo'yib bersin, o'zi asta-sekinlik bilan rivojlanadi. Aralashmasin demoqchisiz. Xuddi shunaqa davlat, men aytaman, davlat eng zo'r qilishi mumkin bo'lgan ish bu aralashmaslik.